Keldi sanga? Shuni menga qizim kartaniki qon chiqdi. Oyog'ingdan qon chiqdimi? Nima qildi Muiza? Buni kuldi. Qani? Yomon qilibdi-da, erkachamni. Urushmadingmi ha Muizani? Ata kuldimniki Muiza qizim kuma umuman. Ha, aytingmi g'ijim qilma deb? Yomon qilibdi-da, beaql Muiza. Endi tarbiyalash kerak Muizani. Tishlamasin seni tishchalari bilan, to'g'rimi? To'g'rimi, motivator? Nima? A shu Muiza qizim hat. Tamommi? Muiza qaytib qilmasin.